Assalomu alaykum. Men Rahimov Behzod, Bekent dasturchisiman. Hozirda o'zi Toshkent Axborot texnologiyalari universitetining 4-chi kurs talabasiman. Shu vaqt mobaynida bizga 1 yil davomida dasturlash sohasi o'rgatilgan, C++ dasturlashi o'rgatilgan. Keyinchalik 2 yil davomida bizga o'zlarimiz mustaqil tarzda C++ ni bazaviy bilimlarini og'animiz Zara katta yordam bergan va Python dasturlashini o'rganganmiz. O'zlarimizni do'stlarimiz bilan birga komanda tuzib ishlaganmiz. Qiyinchiliklardan birisi, bizda masalan uchun deadline degan narsa bo'ladi. Masalani shu vaqt oralig'ida yetish kerak. Masalan uchun shu kompaniyani masalasini yetish uchun bir vaqtlari kerak bo'lsa 10 soatlab ishlashga o'rgak qoladi. Ashirda kan qiyinchiliklari bor. Bu degani tashqi olamdan uzilib, hamma fokusni fisha qaratish kerak degani. Biz turli xil Telegram botlar yaratdik. Guruhlarda ishlaydigan, kanallarda ishlaydigan Telegram botlar yaratdik. Online savdo misol uchun shuningdan botlarni yaratdik. Veb-saytlarga keladigan bo'lsak, novostnoy yangilik saytlarini yaratdik. Ijtimoiy tarmoqlarni klon versiyalarini yaratdik. Shu bilan bir xil ishlaydigan, ijtimoiy tarmoqlar bilan bir xil ishlaydigan dasturlar, veb-saytlar yaratdik. Online do'kon shuningdan yaratganmiz. Hozirda DataOku markazida Pythonga asoslangan web dasturlash bo'yicha dars berib kelyapman. Dasturlashni o'rganish har doim qiyin bo'ladi, chunki bolada hali hech qanday dasturlash haqida fikr bo'lmaydi-da. Ya'ni unda hali to'g'ri fikrlashi mumkin, mantiqiy to'g'ri fikrlab bilishi mumkin, lekin u kod yozish undan misol uchun ko'nikmasi bo'lmaydi baribir. U xatoliklarni ko'rmayman bo'ladi, ya'ni to'siqlar uning oldidan chiqmayman bo'ladi-da. Shu to'siqlarni yengib o'tish jarayonida yaxshi dasturchi bo'lish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Bu soha endi rivojlansa-rivojlanadigan hech natmaydi. Bizga kutmagan narsalar bo'ladi. 2100-yildan ishik bo'lishini odamga ko'rish qiziqdan, to'g'risi, katta o'zgarishlar bo'ladi.